Bu go'zalligiga bitta baho bering. Tabiat chiroyiga yana ham qo'shimcha manzara qo'shtiradigan atmosfera. Choq, choq, choq. Voydod. Yebicharlarigacha tayyorlab qo'ydik uni. Nari tomonda yana bor. 1 2 3. Oh, 1 2 3. Atmosfera yoqqan bo'lsa, bahoni ayamaysiz. Bu bizni uchastkamizdagi 2 xonali uyimiz, ya'ni bu ayvoncha. Qishdan chiqib olguncha oldini klyonka bilan yopib, qushlarga qush zonamizni qilganmiz. 45 juft qushga joy qilingan. Kletkalar oddiy yog'ochdan Jam, gapga qo'shinglar. Jam. Taqacha qilishim yo'q, video olyapman. Kletkamiz oddiy yog'ochdan yasalgan kletka sotib olganmiz bizdan bozordan. Oxirlab ko'klar mana shunaqa lampalarni qo'yib, chista atmosfera yasab qo'yganmiz. Bu qushlar unchalik qimmat qushlar emas. Valnisti papugay deb qo'yadi. Asosan meni hobbiyim mramor akrasdagilarda, ya'ni mramor ranglilarini sotib olib, shunaqa qilib juplab boqib yetishtiraman. Maqsadim 100 par mana shunaqa valnisti papugaydan qilish. Boshida men ham mana shu yerda 2 dona kletka bilan boshlaganman, ya'ni 12 jup qush sig'adigan kletkadan olib, planimiz ish ketib qoldi, 100 par qilishga qaror qildik. Boshida to'g'ri ozgina byudjet kerak bo'ladi. Sekin-sekin sharoitga qarab, YouTube kanalimizda ham, Instagramimizda ham faqat noldan to shu rivojlanguncha byudjetli variant ishlarni qilamiz. Yebicharlarni ham bitta video qildim, YouTube'ga ham bir yo'li bo'ladi deb telefonni yonbosh qildim. Video kaltagina bo'lib qoldi-da. Xullas bu yebicharlari, bu qushlar davomini ham YouTube bob qilib, telefonni yonbosh qilib qo'ygan ekanman. Aytib yurmaysizlar. Asallik ozligi uchun Instagramga ham alohida, YouTube'ga ham alohida qilishga iloji bo'lmadi. Telefonni yonbosh qilsam Instagramga tushmaydigan video bo'lib qoldi-da. YouTube'ga o'tib, полный obzorda ko'rsangiz bo'ladi.